500 ming yutug'i bor. Shu qo'limdagi lavashni kim to'rtta tishlashda beradigan bo'lsa, 500 ming so'm yutib oladi. Реальный mana. Evet, kim bor? 500 ming so'm yutuq. 500 ming. Lavashga mana 500 ming naqd. Yemasalaring bo'ldi. Yemasalaring bo'ldi. Bormi zo'ri? Aka, baxtingiz. Как раз обед, обед mahal bo'layapti. Baxtingiz. Baxtingiz. Qorbobo заказ kelyapti. Mana, mana shunday. Qani, Muzaffar? To'rttada. To'rtta hamlar. Yeverasizmi? Videoga turinglar. Yo'q, ertaga o'chirib yuborsangiz kerak emas. Keling, Beki keling. Beki keling, bola. Ko'ring. To'rttada, mana to'rttada. Bitta nomzod bor. Ola, Uyalmasak. Yalmasiz bo'la qilmaydi. Bir ertaga o'chirib yubordim deb turib olmaymiz videoda. Yaxshilab o'ylayapman. Yeysizmi? O'ting aka, bu tomonga o'ting. Xo'p. Uyalmasak bepul. Bepul chiqib bola o'tkazmaysiz, opa, bepul. Bekka o'ting, ola. Qo'lingizni yaxshi maralab oling, suv oqib ketishi mumkin, xola. Yechib, xola. Salfetka bor, xola. Baqa chiqarib yubormang. Iye, xola, unaqa qilmang, ammo yaxshilab o'ylayapman. Biz Instagramga qo'yamiz, to'xtab turing. Biz Instagramga qo'yamiz, opa. Ertaga o'chirib yuborsangiz, bu o'chirilmaydi lekin, yaxshilab o'ylang, xola. Ayb joyi yo'q. Mana video ketyapti, hamma ko'rib turibdi, Muzaffar. Uyatmang, xola. 500 ming so'm pul. Mana bir olib ketaverasiz. Kichkina ishlang, katta katta. To'rtta tishlasangiz, to'rtta tishlab yeb yuborsangiz 500 ming so'm. Agar 5 tada tishlab beradigan bo'lsangiz, 5 tada 200 ming so'm ish olasiz. Katta katta bemalol uyatmasdan tishlayverasiz. Katta katta katta. Kichkina emas faqat. Boshlandi. Vaqt yo'q, xotirjam. Xola, mana salfetkalarimiz. Yo'q, yutdilar. Yarmini tishlab qo'yish. Xo'p, xolamiz ketyapti. Onam yutdilar. Yo'lda. Bo'ldi. Boy berdi, opa. Opa boy berdi. Mayli, bittasini olib beraveramiz. Vaqtimiz yo'q. Katta katta. Ha, xola. Ayyo, bo'ldi. Xola, ish to'rtta bo'ldi уже. To'rtta bo'ldi. Bo'ldi, man sizga olib ketavering. Ola, bemalol nima qilavering. Hop, bormi o'ynaydi, boshqa qilamiz, yangi qilamiz lavashni. Xola, lavashni olib ketavering, olavering sizga. Yeverasizmi, aka? Katta 500 ming, aka. Vaqt yo'q, vaqt yo'q, aka. Vaqt yo'q. Chaynab chaynab yurasiz, aka, vaqt yo'q. 500 ming, aka. Odam rosa qiziqyapti bersin. Kabinetda shunaqa o'yin bor. Bepul bola o'tkazmaysiz, aka. Yevorasiz, yevorasizmi ish qilib? Yaxshilab o'ylang, bo'lmasa akalar o'ynab beradi. Bitta imkon xolos. Bunday ishlasangiz yutib qo'yasiz. 500 ming есть такой. Aka, tanlang, qaysi biri, aka? Ha? Qarang. Ana. Ya, ana o'zi. Tanlanglar, ular bitta imkoniyatimiz bor xolos. Zafar, Zattillo qani? Bag'dan ol. Ha, tayyormisiz, aka? Ye, qaysi biri? O'ynaysizmi, aka? O'ynasiz kerak, aka. Bosish kerakda ular tars tars aytib. 500 ming. Qarang, aka, to'rtta ishlasangiz 500. 5 tada yeb yuborsangiz, aka, Aka, aka. 200 ming so'm. 200. 200 ming. Yuborasiz, Sharif. Aka, bepul. Ya o'zi shu man Everestni tabiiy lavashda, aka. Odamlar zo'r bo'ladi lekin. Mana, aka. Mana qo'ydik, mana, aka, mana. Mana. Vaqt yo'q, shoshilmasdan bemalol. Bir. Bor bobo, nariyonga o'tib oling, aka. Bor bobo indamaydi, yo'q, bor bobo. Bor bobo sizga suv beradi. Bor bobo ushlab turing. To'g'ri, boshladik. Katta katta shilish, shoshilmasdan. Bemalol, aka, shoshilmasdan. Mana, aka, salfetga. Aybladi akam. Bosing, aka, onasini emsin, aka. 5 ta imkoniyat bor. Birinchisi E, suv, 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 suv. E, anaqa bormi chashgacha? Pasta bor. Voy, onasini emsin. Hozir. E, aka, suv olib chiqing, bagarashga olib chiqing. Bo'ling, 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 bo'ling. Без gaz suv olib chiqing, без gaz. Lavash yeyishyapti hozir. Shoshilmang, vaqtimiz yo'q. Vaqt yo'q ekan, u vaqtli emas ekan, vaqtli. Biz ham qilaylik. Bering, bering. Ertaroq kelish kerak edi mana aka. Choy bering. Stakan bering, stakan. Voy, stakan qani aka? Stakanni yo'q, stakan olib chiqmaysizmi? Beriga soling, tayyor bo'ladi. Ket, tiqin, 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 tiqin. Ey, молодец, давай aka, bosing, bosing. Молодец. Bosing endi aka. Sovg'a ham bor Qorabog'dagi mana. Shoshilmang, shoshilmang. Vaqt yo'q aka, bemalol bosavering aka. Yangi yilga 500 ming aka. Ikkita bo'ldimi hozir? Qorbobo. Qorboboni gapirtirdimmi? Qorbobo. Qorbobo gapirdi. Ha. Bosing, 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 voy, молодец. Ey! Ey, давай, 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 давай aka. Bitta qoldi aka, bir dona qoldi aka, uchta bo'ldi, bir dona qoldi aka. 200 yutta haqiqatdan 200 bor aniq, xudo xolasa. 500. Давай aka, давай. Oxirgisi aka. Давай aka, oxirgisi. Qayerdansiz aka o'zi? Ulug'nordan. Ulug'nor, Andijondanmi? Ulug' Andijonlik obunachimiz aka. Endi bo'ladi obunachi. Andijondan kelgan mehmonlar Nega kelasiz baq o'zi Andijonga? Lakka. Bozorliga. Bozorlikka yana akamiz. Bosing, bosing, давай aka. Tiqing. Ey, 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 ey! Молодец! Молодец, молодец, молодец. Молодец. Bunaqasi bo'lmaganlik Ulug'norlar borib podeshka qilamiz. Andijonlik Ulug'norda akamiz yevordi 500 ming so'm yutib oldi mana. Siz yuboring aka. Qorbobo gapirdi-yu. Qorbobo gapirdi. Uchaliz nima ekanda aka tursoq ha? Dedi. Shartini bajardi aka 500 ni oldi mana aka, rost akami? Instagramingiz bormi aka? Instagramim bor. Bo'laydi, bizga obuna bo'ling endi aka. Odiy Proga obuna bo'lib qo'yinglar, gap yo'q aka, rost akami aka? Charchamang aka, rahmat sizga. Ulug'norlar podeshka qilamiz. Akalar sizlarga ham rahmat.